Sizning mamlakatingizda oziq-ovqat narxlari tobora qimmatlashib bormoqdami? Bu holatni boshdan kechirayotgan faqatgina siz emas. Masalan, Turkiyada Ramazonda sevib iste'mol qilinadigan pide noniga talab har qachongidan ko'paydi. Ammo bug'doy narxining oshgani va tavarrum oqibatida o'tgan yilga qaraganda xuddi o'sha pulga pidening faqatgina yarmini xarid qila olasiz. Nigeriyada birinchi eng ko'p iste'mol qilinadigan mahsulot. Lekin yoqilg'i narxlarining oshishi va pul qadrining pasayishi natijasida birinchini ham iste'molchilar xuddi o'sha pulga faqat yarmini sotib olishlari mumkin. Hozirda odamlar bir vaqtlar mollarga yem sifatida berilgan birinchini sotib olishga majbur bo'lishmoqda. Argentinada chorvachilik eng ko'p rivojlangan soha. Ammo ba'zi aholining go'sht sotib olishga qurbi yetmaydi. Iqtisodiy inqiroz sababli go'sht narxi 3 barobarga oshgan va ko'plarning dasturxonidan yo'qoldi. Ispaniyada jahonda iste'mol qilinadigan zaytun yog'ining yarmi ishlab chiqiladi. Ammo qurg'oqchilik sababli zaytun yog'i narxi ham oshib ketgan. Jahon bo'ylab oziq-ovqat mahsulotlarining narxi oshishining sabablari talaygina: iqlim o'zgarishi, ta'minot zanjiridagi muammolar. Bularning hammasi iste'molchi cho'ntagiga urayotgan omillardir.